ot so'raganlarga Surxondaryo ot bozoridan ot narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. 10 million oshda sotamiz deyapti. Va yana ot so'raganlarga yoshi 4 yoshda ekan 18 million bo'lsa sotamiz deyapti. Telefon raqami ham bor albatta. Ot so'raganlarga Surxondaryo ot bozoridan ot narxlari. Bunisini 13 million sotadi ular, bunisi esa 11.5. Ot so'raganlarga Surxondaryo ot bozoridan va yana ot narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Ot so'raganlarga Yulduz laqabli ot sotildi 9 millionga. Va yana toy so'raganlarga 10 million oshda sotar ekan. Ot so'raganlarga Denovdan. Barchaga yangilik salom, Sarban Surxon meydi hamda Surxon TV kanali. Bugun sana 7 yanvar 2021 yil Surxondaryo viloyati Sarasi payshanba ot bozoridan ot narxlarini tanishtirib o'tamiz. Bugun ot bozoriga ot kamroq kirgan. Borni videoga olsalarga taqdim etamiz. Videomiz yoqsa albatta like bosib, podpisa qilishni unutmanglar. Surxondaryo Qashqadaryoda bulduruq sovuq bo'lyapti. Kun juda sovuq bo'lyapti. Shu Surxondaryodagi yurganlar hammasi uydan telefon qilib so'ragan bo'lsa ham biladi. Kun juda sovuq. Shuning uchun ot bozoriga otlar kam kirgan. Ot so'raganlarga Surxondaryoni uloq chopladigan otlardan biri. Aka bu qayerda oti? Qayer? Yo, mur sho'rchidan qayerdiki? Ushor deyapman. Ushordiki ekan. Ushor qayerda aka bu? Ushordan keyin. Ushordiki. Ushordiki ekan. Yosh nechida aka bu otni? Yoshi 10da. Yoshi 10dami? Yoshi 10da ekan, ushordan kelgan ot. Nechi pul savdo bo'lyapti? 10 million, 11 million savdo bo'lyapti. Nechi pul deyapsiz o'zingiz? 16 million deyapsiz, yoshi nechida o'zi? Riyan. 10da nechi pul sotamiz? Telefon nomerda ayting agar telefon orqali sotaman desiz. Farqi yo'q. 90 nechilik? 99lik. 99lik? 547. 47. 88 nomerga bog'lanasizlar. Nechi pul sotamiz endi? Mana ot ko'rsataman. Ot so'raganlarga mana aka azonatamiz shu ot sotmoqchi. Hozir nechi savdo bo'ldi? Akriyan savdo. 11.5. 11.5 bermadingizmi? 11.5 ga bermagan ekan. Mana aka. Aka bu ot qayerdiki? Denov Qo'ybeshikdikmi? Yoshi nechida aka bu ot? Yoshi 9da ekan, Denov Qo'ybeshikdan ekan. Ot so'raganlarga nechi pul savdo bo'lyapti aka bu? 13 million bo'lyapti. O'zingiz nechi pul deyapsiz? 20 million ni baho qo'yapti akamiz, 13 million savdo bo'libdi ekan. Albega 13dan o'tsa sotamiz nasib. Agar telefon orqali sotamiz siz nomerda ayting. 91lik 579 9787 nomerga bog'lanasizlar. Ot kerayapsa, shu ikkita otni telefon raqami bilan qoldirdim. Azonatchilarimiz kerayapsa gaplashasizlar. Bu otni ham, bu otni ham narxi bor. Telefon nomerlari bor deganim. Videomiz yoqsa albatta like bosib, podpisa qilishni unutmanglar. Bugun Sarasi ot bozorida otlar sal kamroq kirgan. Ob-havo juda sovuq bo'lyapti. Ot so'raganlarga Surxondaryo otlari Denov Moskvani otlar aka bu. Yosh 5 yoshdami aka? 5 yoshda ekan, nechi pul deyapsiz aka bahosi? 15 million so'm aytilish bahosi albatta. Savdo nechi bo'ldi? 9 million. Savdo qilyaptilarmi yo? 9 million qilyaptilarmi? 5 yoshda osh, ot 15 million so'm baho qo'yaptilar, 9 million so'm savdo bo'lyapti ekan. Mana aka Denov Moskvadan akamiz 9 millionga savdo bo'lyapti, bergani yo'q hali 15 million so'm baho qo'yilyapti. Aka bular nechi pul endi buni? Uydan ham sotamiz yo'mi otni? Telefon nomerda ayting. Qancha? Nima deydi aka? 10 milliondan o'tsa sotar ekan akamiz. 10 milliondan oshsa shu otni topib ketasizlar. Nomerda ayting katta. Bormi nomer? 91lik 903 58 79 nomerga bog'lanasizlar. Ot kerayapsa 10 milliondan oshsa sotar ekan akamiz. Va yana ot so'raganlarga aka necha yoshda bu ot? 7 yoshda. Qayerda ot aka bu? Sho'rchi obodon Kalindan ekan ot, 7 yoshda ekan. Nechi pul baho qo'yapsiz aka bunga? 20 million so'm akamiz baho qo'yapti. Savdo nechi bo'lyapti? Savdosi 12 million bo'lyapti. 20 million baho qo'ydilar, 12 million savdo bo'lyapti. Yoshi 7da ekan. Nechi pul sotamiz katta endi? 16'dan oshsa sotamiz ha. Telefon nomerda ayting agar uydan sotamiz. 90'lik 650 40 61 shu nomerga bog'lanasizlar. 17'dan oshsa sotishyapsiz ekan. Endi uloq kirib yurgan otlarni narxi qimmatroq bo'ladi. Oladigan odamlar bo'lsa gaplashasizlar a'zolarimiz. Ot so'raganlarga qo'ldan kelgancha ot narxini tanishtirib o'tamiz. Aka bu ot nechi puldi? 20 million deyapti. Yoshi nechida? Bahorda 6 ga kirar ekan, 20 million so'm baho qo'yapti akamiz. Qayerda ot aka bu?
Sarasan otu ekan. Necha savdo bo'ldi aka? 11 savdo bo'ldi, berib. 11 million savdo bo'pti ekan, akamiz berganlari yo'q, 20 millionni baho qo'yaptilar. Aka, ko'ngil necha endi buni sotish? Ko'ngilga bora hali. Hali bora. Uydan ham sotamiz yo'mi otni? Telefon nomerini ayting. 99lik 684 1289 1289 shu nomerga bog'lanasizlar. Ot so'raganlarga, aka, ot qayerda ot aka bu? Sanjarbek Rais o'tdi. Sanjarbek Rais otlari ekan. Yosh necha aka buni? 10 yosh. 10 yoshda ekan. Bahosi necha pul aka buni endi? Sotildi. Necha sotildi? 9 million. 9 millionga sotildi ekan 10 yoshlik ot mana aka. Ular kirib yurgan otlardan-a bular? Mana aka. Real necha pul sotildi? 9 9 million sotildi mana aka. Ot so'raganlarga azonatlarimiz sotildi 9 millionga. Aka, buni laqabi nima buni? Yulduz. Yulduz laqabli ot-a? Bo'ldi. Necha pul yas? Ho, ot necha pul yas aka katta? 20 million so'm otga baho qo'yilyapti. Qayerda ot aka bu? Olsa tovuq sotiladi. Ko'lob qishloqdan O'zbekiston kolxozidan ekan. 20 million so'm baho qo'yilyapti. Yoshi nechida katta? 4 yoshda ekan 20 million baho qo'yildi. Savdo necha bo'ldi? 14 million so'm savdo bo'pti ekan. 20 million baho qo'yaptilar. 4 yoshda ekan 20 million so'm baho qo'yilgan. 14 million savdo bo'ldi. Katta uydan ham sotamiz yo'qmi? Avvalo chiqadi ular yerda. Uydan ham sotamiz yo'qmi otdi? Uydan ham sotamiz yo'qmi otdi? Telefon nomerini ayting katta. 88lik 551 551 91 91 31 shu nomerga bog'lansizlar. Uloq kirib yurgan otlardan aka bu. Bir qo'l bir qo'l. Bir qo'l bir qo'l kirgan, ha? Xo'p, necha pul sotamiz endi buni? Bo'lishi 18. Bo'lishi 18 million so'm ekan. Azonatlarimiz ot kerak bo'lsa 4 yashardan ekan, bog'lanasizlar akamizga, ma'qul kelsa gaplashasizlar mana aka. Ot yaxshi otlardan biri. Ijodiy. Aka, bu ot necha pul bo'lyapti? 8.5 million. 8.5 million bo'lyaptimi, deyapsizmi? Bo'lyapti. Bo'lyapti. Ha, necha pul deyilyapti? 15 million. 15 million so'm baho qo'yiladi. Yoshi necha aka buni? 4 yoshlik ot 15 million so'm baho qo'yadi, 8.5 million savdo bo'lyapti. Qayerda ot aka bu? Den otki ekan. Mana aka, otni ko'rsatib o'tay. 15 million so'm baho qo'yilyapti, 8.5 million akamiz savdo qilyaptilar. Otni sizlarga aylantirib ko'rsataman. Azonatlarimiz ot narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Videomizni yoqsa albatta like bosib, podpisa qilishni unutmanglar. Kanalga obuna bo'lmaganmisiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Sizlar uchun ot bozor, mol bozor, qo'y bozor, mashin bozorlaridan video yoqasini taqdim etaman. Aka, uydan ham sotamiz yo'qmi otni? Sherni sotamiz. Agar uydan ham sotamasangiz, nomerda ayting, telefon nomerida. Nomerda aytavering. 97lik 98 88 88 88 nomerga bog'lansizlar. Kimgadir ot kerak bo'lsa, shu raqam orqali egasini topib gaplashasizlar, agar sotayormasa. Baytal toy so'raganlarga, yosh nechida aka buni? 2 yoshda ekan, ha? Xo'p, qayerda aka bu? Uzun Komilzimdan ekan. Yoshi 2 yoshda ekan. Necha pul baho qo'yasiz bunga? 10 million. 10 million baho qo'yiladi. Savdo necha bo'ldi katta? 6 million 300. 10 million so'm baho qo'yiladi, 6 million 300 savdo bo'ldi, sotilgani yo'q. Aka, 6.5 dan o'tsam, 6.5 mi? 6.5 million. 6.5 milliondan oshsa shu baytalni olib ketasizlar, ya'ni toycha 2 yoshda. Uydan ham sotamiz yo'qmi katta? Uydan ham. Nomerda ayting, telefon nomerida. Nomeringni ayt. Ya, aytvoring nomerda. 91lik. 91lik. 229 6080 shu nomerga bog'lanasizlar. Agar bugun bozorda sotilmasa, telefon qilasizlar, uydan ham sotamiz, deyapti akamiz. Uzun Komilizmdan ekan. Toy so'raganlarga baytal. Xo'p, va yana ot so'raganlarga. Aka, bu ot necha pulli bu? Ha, katta? Necha pulli aka bu? 15 million deyapti. Nima dedi bu? Erkak ot nima dedi? Baytal nima dedi bu? Erkak. Erkak ot 15 million so'm baho qo'yilyapti. Yoshi nechida katta? Endi 4ga chiqadi. Endi 4ga chiqargan bahorga 15 million so'm baho qo'yilyapti. 8 million. 8 million. Savdo 8 million so'm bo'pti ekan. Aka, uydan ham sotamiz yo'qmi? Sotamiz. Nomerda ayting, telefon nomerda. 377 02 63 nomerga bog'lanasizlar. Agar bugun sotilmasa, uydan ham sotamiz deb. Oxirgi narx necha pul aka? Oxirgi narx 10 dan oshsa sotamiz deb turibmiz. Oxirgi narx 10 milliondan oshsa sotarkan, buni biz qaytarib olib ketarkanlar. Qayerda ot aka bu? Denov general. Denov generaldan.